keyingi ko'radigan narsamiz ho'p bu o'sha nima shakllarni bir biriga nima qilish birlashtirish hop ikkita mana to'rtburchak chizib oldim qanaqadir mana manaunaqai ko'rinishda va hozirgi holatimizda mana ko'rinmayapti o'sha narsa ikkalasini ya'ni o'sha ikkita de, demak to'rtburchaklarimizni belgilaganimizda mana bu yerda bunaqa narsa chiqib qoldi ya'ni bu nima degani bu mana agar knopkani bu union selection bu birlashtirib yuboradi ikkita nimani bitta qilib yubordim mana назад control z bilan demak bemalol Kı назад qilishlaring mumkin yonidagi kichkina demak strelkachani bossalaring mana subtract bu demak ustida de turgani demak tagidagini qirqadi mana qirqdi e, yoki bo'lmasam e, demak ikkalasi kesishgan joydi o'zi qoldi mana nima bo'lib ikkalasi kesishgan joyda o'zi qoldi yoki bo'lmasam aksincha ikkalasi kesishgan joy bo'sh qolib ketdi bu nimaga kerak misol uchun biz oy chizmoqchi bo'lsangiz misol uchun elips tocны aylana chizib oldim uni ko'paytiraman mana buni rangini bir bilinib turishligi uchun sal boshqa qildim mana deylik mana shunaqangi ho'p bizga oy ya'ni mana bu yerdagi shaklni o'zi qolishi kerak ikkalasini belgilayapman va bu yerda mana subtraktni bitta bossak mana bitta bizga mana shu shaklni o'zi qoldi ho'p yoki bo'lmasam ностандартный bir qanaqadir shakllarni chizishga to'g'ri kelib qoladi yana misol uchun o'rtalik bo'lsin endi bu ikkita shap şey bo'lib qoldi shuning uchun buni bitta qiliorib turib keyin misol uchun hozir bunga strok berasiz yoki bo'lmasam shadow beriladi boshqa haligi soyalar berilganda demak bunga ham soya berishga to'g'ri keladi ho'p misol uchun mana buni stilini o'g'irlaymiz stilini ko'piya qilamiz Tak edit Yani, copy properties ha. control Alt c hop va mana uchburchagimizga control alt uh, v ni bossak m xuddi o'sha nimalarni birlashtirib qo'ydi ya'ni uh, xuddi buni stilini o'g'irlab qo'ydi tenini uh, border radiuslarini hammasini bitta qilib tashladi shunaqangi holat bo'lmasligi uchun boshidan bu ikkovsini birlashtirib uorishimiz kerak edi Hop. control Z, control Z, control Z. effektni top tashlaymiz mana shu holatda demak union qilib yuborganimizda bitta bo'lar edi control alt ni bitta bosamiz mana уже o'sha shaklimizni stilini ko'chirib qo'ydi